Ахуни! Чөт инд дэх гэм бит тх. У. У. Ай, бер туура нон топс кийм бо япты султан. Нон топс кимэс бэ? Лазим кусэ бэ? Кина шун ойна япта. Бер туура нон топс осон бо мэ япты. Бер туура нон топс осон бо мэ. Осон бо мэ япты. Осон бо мэ япты султан. О, о, бетизге, пони. Betizge. Kaynamdan karzım düzüşüm kere togacollar iltimas çünkü bitti oradan beriler bugün. Davay. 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 Ama patris yaptı nogala. Ne kıl yaptı bu? Togacon. Ne mağaza bunu davale yapız ya bu. Ha, davale. Loy bilan suni davale. Shart ota haromisi bor. Bir umr qayerlardir og'rib yuradigan shart bor. Bo'yga odamga ziyon yetiradigan qara. Odamga ziyon yetiradigan shart qilmayman. Men oldin aytib qo'yapman. Mana senga chiroyli shart beryapman. Bo'lmasam bor chiqib ketaver, men ustuni yo'laveraman. Qara, hozir seni yutaman, bilat. Senga qara. Senga seni yutsam senga chataq shart ber. Meni yutalmaysan hozir. Ishonasan? Senga ziyon beradigan shart bermayman. Shu, davay. Odamga ziyon tegizma. Agar sen yuta, Dani Mehmet yutalmaysan. Ishonur. 50 kursa 60 kursa yutalmaysan. Hayot ko'rsatadi buni. Buni hayot ko'rsatadi. O'g'illar hamma padil isa qilsin. Akalarim mujik, akalarim kurtoy. Turadi labzida. Akalarim mujik. Bosamiz. Bos, ko'tingga ham bir tiqib qo'y. Ko'tingga ham loyda tiq. Silarsizlar. Silarsiz biz bir tigimiz. Hamma ekran do'stlar. Hamma ekran og'ilar. Hamma lak bosamiz. Lakni yondiramiz do'stlar. Ketdi, ketdi, ketdi og'ilar. Hamma birgalikda. Birgalikda ekran, birgalikda ko'rsataylik. Hamma birgalikda. Hamma birgalikda do'stlar. Bitta ko'rsatib, ya albatta aka jonim, hamma padli tursin. Biz ham bir chiroylikina shartlarimiz bor. Bu uchun juda ham bir qon keladigan shartlar bor. Chiqsa mash ko'tidan qon keladi. Oxir